Assalomu alaykum, assalomu alaykum Vodiy Obzor kanalining ashaddiy obunachilari. Bugun mana talablarga binoan paxsadan uy qurish qanaqa bo'lyapti, paxsa qurish qanaqa bo'lyapti va shu paxsadan qurilgan uyimiz ajoyib proyektda tushgan ekan. Sizlarga proyektlarini tushuntirib o'tmoqchi bo'lib yetib keldik. Biz Andijonda Paxtaobod tumani Yoqubovdamizmi? Yoqubov degan joydamiz. Bu joyda tashkadan ham ko'rsatib qo'yaman xudo xolasa va sizlarga video davomida proyektlarni chiroyli tushuntirib o'tamiz va paxsada ustalar qancha ish qilyapti shularni video davomida eski savollarimizni berib o'tamiz inshaalloh. Va sizlardan bitta iltimosimiz, ashaddiy obunachilarimizdan bu yil 1 millionta obunachiga chiqmoqchimiz. Shuning uchun bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, iltimos qilib qolardim. O'ng tomonda qizil podpisat tugmachasi bor. Shuni bitta bosib qo'ysanglar, bizga obuna bo'lasizlar. Mana shu yerda Vodiy Obzor degan yozuv bor pastda. Ana bu o'ng tomonida qizil podpisat tugmachasi bor. Shuni bitta bosib qo'yasizlar, bizga obuna bo'lasizlar. Va semiz klasslardan bosib tursanglar, xudo xolasa biz sizlarga shunaqa videolardan ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Bizning kanalimizda faqat foydali videolar, roliklar bo'ladi. Hozir 700 dan ortiq rolik chiqaribmiz xudo xolasa. Qani videoni tomosha qiling. Bismillahirrohmanirrohim. Video rolikni boshladik. Birinchi bo'lib sizlarga tushuntirib o'tmoqchi bo'lgan narsam, aka buni uzunasiga necha metr? Bu yerdan eng oxirigacha 20 metrga 3,5 metr. Bunaqasi 20 ga 20 da. Ha, bu yerdan bunaqasi 20 ga 20 ga bo'lgan ekan. 20 ga 20 bo'lgan proyektimiz, ya'ni shu yerda olmaganda 100, 200 kvadrat joyga tushgan bo'ladimi? 200 kvadrat joyga tushgan bo'ladi. Birinchi bo'lib podvallarni tushuntirib o'tamiz. Mana. Qaranglar, bu yer darvozaxona. Darvozaxonadan to'g'ri kiriladi. Kirilganda bu yerda podval bo'ladi. Zo'r proyekt, men sizlarga video davomida aytib o'taman buni. Böyle podvalini bu yerga uzun narsalar qo'yib qo'yadigan ayollar uchun podval qilib qo'ygan. U bola zakir bor ekan, narsalar bo'ladi-yu qishga. Shularni shu joyga qo'yib qo'yarkan. Bu xonasi polli bo'lgan ekan. Shuni qilib tashab qo'yibdi. Xo'p, kirganimizdan keyin bitta xona, birinchi xona. Nima uchun buni alohida eshik qilib qo'yildi deydigan bo'lsangiz, bu yerga bitta eshikdan kirib hammasiga tarqab ketishingiz mumkin. Ya'ni bu mehmonxona. Mehmoningiz yo do'st-yorlaringiz kelib qolganda sizni uyingiz tomonga aralashmaydi-da. Biz hech kimni bezovta qilmagan holatda bu mehmon shu yerda kuzab, damini olib ketaveradi. Va bu yerdan bitta katta eshik bo'ladi. Eshik bo'lib turib, bu yerda chiqadigan joy bo'ladi. Hozir chiqishga harakat qilamiz. Buni xona razmeri necha dedi? Aytib o'tmayapmiz. 6 ga 3,5 xona ekan. Hozir tepaga chiqib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Alloh. Kirganingizdan keyin mana to'rdagi xona qanaqa xona dedi? Bu yerdan Detski xona. Detski xona kirgandan keyin detski xona bitta. Mana shuni ham bitta ko'rsatib o'taylik. Razmeri necha necha dedi? 3,5 ga 4. 3,5 ga 4 bitta xona. Paxtani ham boplab urib qo'yishibdi mana. Bu yerda yana bitta detski xona. Bu yerda yana bitta detski xona. Ayollarniki, bittasi qizlarniki. Ha, bittasi bitta qizlar, bittasi bolalarniki bo'lar edi. Shunaqa bo'lsa bo'lar edi. Buni xonasi 4 ga 4mi yo 3,5 ga 4mi? 4,5 ga 4 bo'lishi kerak. 4,5 ga 4. Uy egasi yo'q ekan, bu yerda ishlar ekan, ustakamiz bor shuni. Aytib o'tamiz. 6 ga 3,5. 6 ga 3,5 bitta xona bor. Bu qanaqa xona bo'ladi? Bu yer endi mehmonxona hisobida, ichki mehmonxona, oilaviy aralashadigan holatlarda misol televizor qo'yib, dam olib o'tirib. Dam olib ketsa bo'laveradi. Qandosh bu kelishi mumkin 1-2 kunga. Ha, tushunarli. Bu yer qanaqasi? Qo'l bo'ladimi yo? Bu yerdan bo'linadi. Aha. Bo'lingandan keyin bu yerda hojatxona joylashadi. Aha. Dush joylashadi, bitta rakvina, kir yuvadigan xona shunaqa joylashadi bu yerda. Bu yerdan ya'ni yopilar ekan-da shunda? Oldi to'siladi, yopiladi. Nimaga shiraka blok qilib qo'yding tepasini yo shunaqa? Tepasini patologiyani baloroq qilish uchun. Ha, bo'ldi. Keyin xayoliga kelib qopti-da? Ha, keyinchalik paxsadan keyin bo'lgan. Bo'ldi. Bu yerda qanaqa spanima bu? Yo nima? Bu yerda kuhnya. Kuhnya. Bu paray kuhnya mebeli nimadi? Bu yerga ugalo qo'yiladi. Bu yoqqa televizor qo'yiladi. Ovqat pishirib, bu yerda ovqatlanib, opsi, hamma oilaviy yig'iladigan ertalabda ovqatga, kech paytda yig'iladigan joy bu. Bo'ldi. Spaniya yo'mikan? Yo, masalan, spaniya qolsa ham bo'lar ekan-da, nomi? Bironta xonasi spaniya qolsa bo'ladi. Mana shu xonasi spaniya qolsa bo'lar ekan. Shunda hozir bitta xona, ikkita xona, uchta xona, to'rtta, beshta, oshxona bilan beshta. Qo'l bilan 6 ta hisobida ketyapti. 6 ta xonani paxsasini qilishibdi. Birinchi bo'lib paxsani aytib o'taylik, ya'ni paxsa mavzusi ham qiziqda ko'pchilikka. Paxsani metrini nechta 120 ming dedim.
120 mingdan urgan bo'lsa, bu yer 100 metr chiqdi dedimi? 100 metr chiqdi. 100 metr. 12 million bo'ladi shunda? 12 million yo'q. 12 million ustsa haqqi o'zi. Bunga somon, turpaq olib kelib, shura rasodlari bor. Endi fasani eng hali jirni rasod joyi buni suvoq, ha? Suvoq. Buni yaxshilab suvoq qilish bor. Lekin buni zo'r tomoni, menga yoqadigan tomoni, juda issiq bo'ladi. Qishda, yozda juda sovuq bo'ladi. Chunki tashqaridan izolyatsiyasi kuchli endi buni turpaqda. Zo'r narsa. Agar buni suvoqni rasodidan qochmasanglar, mashaq qilganinglar ham yaxshi. Kimga dur qanaqa? Kimga lola yoqadi, kim atirgul shaydosi deyman doim. Haligi kommentariyalarda bu uy bo'lmapti, bunaqadan qilsa bo'lardi dedi. Shunga men aytaman. Kimgadir boshqada, hammani o'zini didi har xil, hammani fikri har xil. Shuning uchun akalar ko'rib bir qator bittadan semiz-semiz kalatlarni bosib, chiqaverasizlar, dam olasizlar. Bitta joydan sidiyam bo'ladi. Hozir bu istisham bitta joydan sidiyam bo'ladi. Istish bitta joydan sidiyam bo'ladi, hamma xona. Mana bu polli xonaga radiator qo'yiladi. Polli xonaga radiator. Qolgan joy to'pli pol bo'ladi, issiq bo'ladi. To'pli pol bo'ladi, issiq bo'ladi. Buni nimaga endi bu joyini oblisovka qilib qo'yib, qolgan joyini qo'ymayapti? O'zi qanaqa bu ideyalar to'lib qoldi. Hozir bu oldin polni oblisovka bo'lish kerak edi. Keyinchalik oldini o'zini oblisovka qilinadigan bo'ldi. Qolgan joyi qoladigan. Qolgan joyi traverten yoki nimadir shu sharoitga qarab turib qilinadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Buni oblisovkani necha puldan? 60 mingmi, 65 mingdan kvadratini qilyapsiz dedimi? Ustakani shunaqa dedi. 60 ming, 65 mingdan qilyapti. Bu qarindosh ekan, qizig'i. Hozir mabodo zakasini qilaverasam desam, vaqtimiz o'tib qolsa qilaveramiz dedi. Endi xudo xolasa bir agar yaxshi qilingan joy bo'lsa, oblisovkani ham ortib ketamiz. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlarga oblisovka urish jarayoni yoki bo'lmasa oblisovka qilish narxlari qanchalik qiziq, shuni yozib qoldirsanglar, shunga qarab mavzular topib, sizlarga yordam berishga harakat qilamiz. Aka, buni siz buni qancha sement ketganini bilmaysiz-a? Yo'q, sementni hisoblamadik. Sementni ustasi olib ishlatdik-a. Ha, bo'ldi. Akamiz uydagasi emas, qarindoshi bo'lgani uchun uydagasi yo'q, faqat gaplashib qolganingiz, bitta chiroyli proyekt bor ukam. Paxtada qilingan amaldorsiz. Ey dedim, kulib o dedimda, yengil borib abzorcha qilamiz dedim. Ilindimda, qancha rasod ketgani bilmayman. Uydagasi yo'q, akamiz ham bilmaydi ekan. Faqatgina sizlarga buni proyektini va shu paxta narxlarini yotib o'tmoqchi edik. Buni endi rasodli joylar kelyapti akalar. Xudo xolasa tomi ham yopilib qoladi yaqinda. Tomi yopiladi yaqinda. Obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna olib qo'yinglar, klass bosib qo'yinglar. Xudo xolasa bitgandan keyin buni tomlar yopilganda juda chiroyli holatda tushadi deyapti. Shularni bir qator sizlarga yoritib o'tamiz xudo xolasa. Shuning uchun kanalimizdan yiroqlashmasdan obuna tugmachasini bosib qo'ying. Sizlarga keyin chiroyli qilib yoritib, keyingi videolarda ham aytib o'tishga harakat qilamiz. Kommentariyada sizlarga qanaqa uylar qiziq, necha xonali, qayerda, qanaqa shu narsalarni yozib qoldirsanglar, xudo xolasa yoritishga harakat qilamiz. Keyin bitta obunachimiz iltimos qilibdi-ki, qayerga borib syomka qilsangiz, uyda sotigina narxlarini aytib o'ting debdi. Bu Yoqubda imini masjid ochgan yoki bo'lmasam, Yoqubda yerlar sotigina necha puldan necha pulgacha? Bu yer o'zi 5 sotik, 5 sotikka shunaqa proyekt tushdi. Bu yerdagi sotik o'rtacha narxi 1.5 ming dollar. Yoqubda soti 1 soti yer 1.5 ming dollardan 1.5 ming dollargacha 1 sotiga 1200dan 1.5 ming dollargacha bo'ladi. 1200dan 1.5 ming dollargacha bo'lar ekan. Bu tomonda ham daraza bo'ladimi yo? Ha, bu tarafta daraza bo'ladi, u yerda tandirxona bo'ladi, tashqi o'choq bo'ladi, shunaqa joy tashlab ketilgan. Bu tomondagi darazachi, bu tomonda ham bu yerdan bo'ladi daraza. Ikki tomonli daraza bo'lar ekan. Mana sahnasi juda chiroyli bo'lar ekan shunda. 4 soti dedingizmi? 5 sotik. Va shuning zo'r proyekt chiqdi, menga juda yoqdi. Buni penoblokdan qilsanglar ham taxminan hozir aytayman qancha blok ketib qoladi. 6 ta 5 ta xona bo'lganda ham 5 kere 3 1.5 ming ta 1700 ta bilan 1.5 ming ta atrofida penoblok ketadi bu joyga.